WHO Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti koronavirus tarqalishini pandemiya deya e'lon qilganiga bugun ro'parosa 1 yil to'ldi. Ammo dunyoning turli burchaklarida COVID-19 virusiga qarshi jang davom etmoqda va virus hali chekinadigan ko'rinmayapti. Germaniya xabar qilishicha, mamlakatda koronavirusning 3-chi to'lqini allaqachon boshlangan. Oxirgi 24 soat ichida COVID-19 ni yuqtirganlar soni o'tgan haftadagidan oshgan. 14,5 ming odam. Ayni damda Chexiya kasallik holatlari bo'yicha Yevropada 1-chi o'ringa chiqqan. U yerda har 100 ming odamga 208 o'lim qayd etilmoqda. 2-chi o'rinda Britaniya. U yerda har 100 ming odamga 188 o'lim qayd etilmoqda. Estoniya bugun 1 oylik yangi karantin rejimini boshladi. Maktablar yopilib, onlayn darslarga ko'chdi. Yuqori zarurati bo'lmagan do'konlar yopildi va 2+2, ya'ni faqat 2 kishi boshqalardan 2 metr masofa saqlagan holda harakat qilishi ta'kidlandi. Portugaliya prezidenti Vazirlar Mahkamasidan karantin mart oxirigacha uzaytirilishini so'ragan. Fransiyada shimoldagi Dunkirk, janubdagi Alp-Maritim va Nitsa hududlarida COVID hollari oshib borayotgani sabab dam olish kunlari karantini uzaytirilgan. Yevropa Ittifoqining dori agentligi bugun 27 a'zo davlat bo'ylab 4-chi vaksina Johnson & Johnsonni ro'yxatdan o'tkazishi kutiladi. U faqat bitta doza bilan ishlaydi. Jahondagi eng abgor holatlardan biri Braziliyada. U yerda pandemiya boshlanganidan beri o'limlarning eng yuqori ko'rsatkichi qayd etildi. Bir kunda 2286 odam olamdan o'tdi. Virusning o'ta tez va oson yuqadigan P1 nomli yangi shtammi tarqalayotgan Braziliya o'lim holatlari bo'yicha AQShdan so'ng 2-chi o'rinda. P1 shtammi Amazon o'rmonlaridagi Manaus shahridan chiqqani ishoniladi. Hozircha turli vaksinalar AstraZeneca qisman, Xitoyning CoronaVac va Amerikaning Pfizer vaksinalari bu shtammga qarshi samarali ekani kuzatildi. Yuqish holatlarining o'ta yuqoriligi Braziliyaning yirik shaharlaridagi tibbiyot maskanlarini katta bosim ostiga qo'ymoqda va joy yetishmay qolyapti. Ammo mamlakat prezidenti Jair Bolsonaro virus xavfini pasaytirib ko'rsatishda davom etyapti. Bu hafta boshida u odamlarga hadeb nolivermaslikni aytgan.